Haqiqiy arvoh kemalar. Okean haqidagi barcha hikoyalar orasida arvoh kemalar bilan bog'liq afsonalar ehtimol eng dahshatlisi bo'lsa kerak. Ekipaj a'zolari to'satdan g'oyib bo'lgan kimsasiz kemalar cheksiz suvlarda bir necha kun va hatto yillar davomida suzib yuradi. Ko'pchilik bularning barchasini uydirma deb biladi. Ammo haqiqatan ham dengiz va okeanlarda bo'm-bo'sh kemalar bugungi kungacha uchrab turadi. Ba'zida bu qanday ro'y berganini tushuntirish imkonsiz. Bugun haqiqiy arvoh kemalarining dunyodagi eng mashhur namoyandalarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Videoni boshlashdan oldin ekspert mediaga obuna bo'lishni va tayyorlayotgan mahsulotlarimizga like bosishni eslatib o'tamiz. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Myanmadagi arvoh kema. 2018 yili Myanmaning janubiy qirg'og'ida ulkan va dahshatli siluet paydo bo'ldi. Ammo bortida Sam Ratulangi PB 1600 yozuvi bo'lgan konteyner tashuvchi kema sohil xavfsizlik xizmatining so'rovlariga javob bermadi. Bir hafta davomida u quruqlikka yaqinlashdi va oxir-oqibat qumli qirg'oqda turib qoldi. Nihoyat to'xtagach, sohil xavfsizlik xizmati xodimlari uning bortiga chiqishdi. Lekin hech qanday tirik jon, na ekipaj, na yuk topilmadi. Ular Myanma suvlarida shunday ulkan kema to'satdan qanday paydo bo'lganini tushuna olmadilar. Rasmiylar kemaning so'nggi koordinatalarini topish uchun dengiz registrlari va tizimlarini tekshirishni boshladilar. Natijada hayratlanarli narsaga duch kelishdi. Ma'lum bo'lishicha, konteyner tashuvchi kema Tayvanda oxirgi marta 2009 yilda, Myanmada paydo bo'lishidan deyarli 10 yil oldin bo'lgan. Bu shundoq ham bosh qotgan xodimlarni battar boshi berk ko'chaga yetakladi. Shunda kema 9 yil davomida Tinch okeani, Janubiy Atlantika va Hind okeanida harakatlanganmi, u qit'aning boshqa chekkasiga qanday qilib hech kimga sezdirmay yetib kela oldi? Uzunligi 177 metr bo'lib, uni sezmaslikning iloji yo'q. Myanma hukumatı tobora xavotirga tushdi. Ammo bir necha kundan so'ng qirg'oqdan 80 kilometr uzoqlikda buksir topildi. Ekipaj a'zolarini so'roq qilgach, ular demontaj qilish uchun Bangladeshdagi poligonga konteyner tashuvchi kemani tortib ketayotgani ma'lum bo'lgan. Biroq bo'ron tufayli kemaga bog'langan simarqonlar uzilib ketgan va ekipaj uni tark etishga majbur bo'lgan. Bu uning qanday qilib odamlarsiz va yuksiz qolganini tushuntiradi. Ammo rasmiylar 9 yil davomida u qayerda bo'lganini hech qachon bila olishmadi. Surishtiruv ishlari shu kungacha davom etmoqda. Ryo Unmaro. Yaponiyada 2011 yilda sodir bo'lgan kuchli tsunami vaqtida ulkan to'lqinlar tufayli kamida 22 kema cho'kib ketgan, halokatga uchragan yoki g'oyib bo'lgan. Ammo kemalardan biri qandaydir tarzda qutulib qolib, ochiq okeanga suzib ketgan. Bu Ryo Unmaro edi. 50 metrli baliq ovlash qayig'i to'lqinlarga taslim bo'lmagan. To'g'ri, bortda hech kim yo'q edi. Hamma uni tsunami vaqtida boshqalar kabi cho'kib ketgan deb o'ylagan va bir yildan ortiq vaqt davomida hech kim uni qidirmagan. Kimsasiz kema dengiz bo'ylab hech qanday yo'nalishsiz suzib yuradi. Bir kuni to'satdan Alyaska qirg'og'ida ko'zga tashlanadi. U AQSh-Kanada chegarasidan 290 km uzoqlikda bo'lib, holati baholangach, qutqarish xavfsiz deb qaror qilinadi. Ammo eski kema uzoq vaqt dengizda bo'lgan va bu o'z ta'sirini ko'rsatgandi. Yoqilg'i baki jiddiy shikastlangan, uni tuzatib bo'lmasdi. Yana uni tortib olishning iloji yo'q edi. Hududdagi boshqa kemalar uchun xavf tug'dirishdan qo'rqib, hukumat kimsasiz kemani turgan joyda cho'ktirib yuborishga buyurgan. Sohil xavfsizlik xizmati to'plardan o't ochib, kemada qolgan yoqilg'ini o't oldiradi. Quyuq tutun bilan o'ralgan baliq ovlovchi kema asta-sekin cho'ka boshlaydi va okean tubiga so'nggi yolg'iz sayohatini amalga oshiradi. Dzian Sen. Haqiqiy arvoh kema Dzian Senni 2006 yilda Avstraliya qirg'oqlarida Queensland yaqinidan topishgan. Tekshiruvdan so'ng qirg'oq qo'riqlash xizmati unda nafaqat ekipaj a'zosi, balki identifikatsiya belgilari, hatto nomi ham yo'q ekanligini angladi. Mas'ullarga nomsiz kema uzoq vaqtdan beri dengizda bo'lgan 80 metrlik tanker ekanligi ma'lum edi xolos. Jamoa bortdagi hamma narsani ostin-ustun qilib, oxir-oqibat kemaning nomi ko'rsatilgan bir nechta hujjatlarni topishga muvaffaq bo'ldi. Dzian Sen. Lekin uning porti qayerda ekanligini bilmay turib, qayerdan kelganini ham aniqlay olmasdilar. Boshqa narsalar qatorida paluba ostidan juda ko'p guruch topilgan. Ammo faollik belgilari yo'qligi sababli
Bu noqonuniy baliq ovlash yoki kontrabanda kemasi ekanligi ehtimoldan uzoq edi. Kema Avstraliyaning 370 kilometrlik iqtisodiy zonasidan tashqarida baliq ovlash qayiqlarini ozuqa bilan qayta ta'minlagan bo'lishi mumkin. Yagona aniq narsa shuki, kema uzoq vaqt oldin tashlab ketilgan va haqiqiy arvoh hikoyalarida bo'lganidek, uning qayerdan kelganini bilish imkonsiz. Belamica, ko'pincha Sardiniya orolidagi Punta Volpe sohilini millionerlar uchun zavqlanish maydonchasi deb atashadi. Ammo 2006-yilda uning oq plyajlari va moviy suvlarida chaqirilmagan mehmon paydo bo'ldi. Kamida 600 ming dollar turadigan ikki ustunli yelkanli kema dahshatli tarzda qirg'oqqa qarab suzib kelardi. Uning kapitani ko'rinmasdi va toshli qirg'oqqa kelib urilishiga bir bahya qoldi. Biroq sohil qo'riqlash xizmati o'z vaqtida uni tirkamaga olib, yo'nalishni o'zgartirishga muvaffaq bo'ldi. Bortda topilgan narsalar xavfsizlik xodimlarini lol qoldirdi. Kema bo'ylab O'rta Yer dengizi xaritasi, turli kiyim-kechak va chala yeyilgan oziq-ovqatlar sochilib yotardi. Bu yaqinda kimdir kemada bo'lganiga ishora edi. Yana bir g'alati holat. Biroz avval kema GPS navigatsiya tizimining xotirasi o'chirib tashlangandi. Bunday qo'rqinchli topilmalar tufayli ofitserlar butun kemani tintuv qilishdi. Ammo kema nomi qayd etilgan hech qanday hujjatni topa olishmadi. Lekin negadir divan yostiqlari uyumi ostiga berkitilgan Belamica yozuvi tushirilgan peshtaxtani payqashdi. Biroq bu nomni kemalar ro'yxati bilan taqqoslaganda, biron bir kemaga bunday nom berilmagani ma'lum bo'ldi. Vaziyat dahshatli tus olib borar va turgan gap savollar tug'ilardi. Egasi dengizga tushib ketganmikin yoki noqonuniy savdo uchun ishlatib kema tashlab ketilganmi? Tergovchilar boshi berk ko'chaga kirib qolishdi. Keyin esa kemaning egasi paydo bo'ldi. Lyuksemburg fuqarosi Frank Ruayraning aytishicha, u kemadan shoshilinch ravishda tushib ketgan va bir necha kun oldin uni Orol qirg'oqlari yaqinida langarda qoldirgan. Ammo bundan keyin savollar kamaymadi. Nima uchun kema ro'yxatdan o'tmagan? Nima uchun uning nomi yashirilgan? Nima uchun navigatsiya tizimining xotirasi o'chirildi? Ruayra bu savollarga hech qachon javob bermadi va u nima uchun bunchalik tez kemani tark etganiga hech kimning aqli yetmasdi. Sizningcha buning sababi nimada? Ikkinchi xotinmi, firibgarlikmi yoki ishqiy munosabatlarmi? Javoblaringizni izohlarda qoldiring. Yuqori ko'lning sharpasi. Tasvirchi Jason Asselin 2016-yilda video suratga olish uchun Michigan shtatidagi Yuqori ko'l qirg'og'iga kelganida, u shunchaki chiroyli manzaraning guvohiga aylanishga umid qilgandi. Biroq tasavvur qilgandan ham ko'proq narsaga erishdi. Dunyodagi eng katta chuchuk suv zaxirasiga ega ko'lning notinch suvlarida kema shaklidagi ulkan sharpa ko'rindi. Ko'zlariga ishonmagan Jason bu hodisani tasmaga muhrladi. Ko'rib turganingizdek, bu aql bovar qilmaydigan manzara. Ammo bu yerda arvoh kemalar kam uchraydi. Gap shundaki, buyuk ko'llarda 6000 dan ortiq kema cho'kib ketgan. Ulardan 200 tasi ko'lning uzun qismida, Asselin o'rnashgan nuqtaga yaqin Whitefish Pointda halokatga uchragan. Albatta, bu rostdan ham arvoh kema edi deb o'ylashni istardim. Lekin haqiqat undan-da qiziqroq. Bu yaltiroq siluet ehtimol qirg'oqdan 19 kilometr uzoqlikda joylashgan granit orolidagi mayoq. Uzoqdan juda ulkan ko'rinadi va bu bizning idrokimiz uni qanday qabul qilishi bilan bog'liq. Xuddi quyosh va oy, garchi ular aslida yaqinlashmagan bo'lsa-da, botayotganda katta ko'ringandek gap bu. Videoda ham mana shunday xilani kuzatish mumkin. Kichkina tasvir katta ko'rinadi, chunki u uzoqda-da. Bu qiziqarli illyuziya, lekin uni ba'zilar arvoh kema, noma'lum uchar jism yoki suv ustida yurgan Iso kabi hodisalar deb hisoblashadi. Sizningcha bu nima? Video ostidagi izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Fata Morgana. Bunday sirli sarobni birgina Jason Asselin suratga olishga muvaffaq bo'lmagan. To'lqinlar ustida yoki g'alati shakldagi kemalarning fotosuratlari va videolari haqiqatan ham dengizlarda arvohlar floti kezib yurganligi haqidagi mish-mishlarni kuchaytiradi. Ammo bu kemalar asli kabi ko'rinmaydi. Hammasi bitta hodisa tufayli shunday ko'rinish oladi. Fata Morgana. Mos atmosfera va vizual sharoitlarda yuzaga keladigan illyuziya. Bunda suvga yaqin sovuq havo massasi issiqroq havo qatlami bilan qoplanadi. Keyin yorug'lik nurlari bu issiq va sovuq qatlamlardan o'tib, yorug'lik burchagini o'zgarishi va sinishiga olib keladi. Ammo egilgan yorug'lik qanday qilib to'liq sarobni yaratadi? Gap miyaning tasvirini qayta ishlashida.
Ko'zlarga yorug'lik kirganda miya yorug'lik to'g'ri harakatlangan deb qabul qiladi. Fata Morgana holatida yorug'lik sovuq havodan o'tayotganda pastga egiladi. Ammo bizning miyamiz obyektni to'g'ridan to'g'ri bo'lganda turadigan joyga qo'yadi va keyin u aslidagidan balandroq ko'rinadi. Bu arvoh kemalar bilan bog'liq nazariyani chippakka chiqaradi. Lekin uchayotgan tankerlar yoki teskari ag'darilgan kemalar juda g'alati ko'rinadi. Rena. Dengizda arvoh kemalar talaygina, lekin ularning ba'zilarini qirg'oqda ham uchratish mumkin. Ular sayoz joyga kelib tiqilib, g'amgin uyumga aylanishadi. 2011-yilda konteyner tashuvchi Renaning boshiga ana shu qismat keldi. Yangi Zelandiyaga shoshilgan 236 metrlik kema ekipaji a'zolari belgilangan muddatda yukni yetkazish uchun qisqa yo'ldan suzishga qaror qilishdi. Navigatsiyaning asosiy qoidalarini e'tiborsiz qoldirib, dengizchilar yo'nalishdan chiqib, to'g'riga qarab harakatlanishdi. Ammo bu ahmoqona qaror tufayli kema tasodifan astrolab qoyasiga urildi. O'sha paytda Yangi Zelandiyada kemani tortib ketish uchun maxsus uskunalar yo'q edi. Lekin bu eng yomoni emas. 4 kundan keyin kemadan taxminan 1900 tonna mazut dengizga oqishni boshladi. Natijada 5 kilometrlik mazut chizig'i Yangi Zelandiya dengiz faunasiga zarar yetkazdi. Bu hodisalar tez orada mamlakatdagi eng yomon dengiz ekologik falokati deb ataldi va rasmiylar kema qoldiqlarini qutqarish uchun kurashishga kirishdi. Ammo hikoya shu bilan tugamadi. To'lqinlar bosimi kemani ikkiga bo'la boshladi va deyarli 90 ga yaqin yirik po'lat konteynerlar suvga cho'kib ketdi. Kema bo'linib ketganida dahshatli alomat kabi suv sharpadek ko'k rangga burkandi. Ammo bu la'nat emas, balki kemadagi oddiygina yuk, dengizda erigan sut kukuni edi. 2012-yilning boshida burun va orqa tomon butunlay ajralib, asta-sekin suv ostida cho'kishda davom etdi. Yangi Zelandiya hukumati kemani bo'laklarga bo'lishni davom ettirib, butunlay dengizga cho'kib ketguncha ulgurishga harakat qildi. Dengiz tubidan 24 tonnadan ortiq bo'laklar olib chiqishga to'g'ri keldi. Hukumat o'z suvlaridagi ofat izlaridan xalos bo'lishga intildi. Ammo kemaning ulkan qismlari hali ham dengiz tubida va Yangi Zelandiya bu kemani butunlay unuta olishi dargumon. American Star. Okeanlarda sayr qilib yurgan kemalarning aksariyati yuk kemalaridir. Ammo American Star boshqa turdagi kema edi. 40-yillarda okean layneri sifatida kema o'zining 54 yillik faoliyatida 7 xil nom bilan atalgan. America, Italis va West Point. 1993-yilda u avvalgi shon-shuhratini tiklash va Phuketdagi 5 yulduzli mehmonxonaga aylantirishni reja qilgan Tailand kompaniyasiga sotilgan. Ammo Yunonistonning doklaridan Tailanddagi yangi uyiga 100 kunlik safar boshlanganida falokat yuz berdi. Atlantika okeanida yuzaga kelgan kuchli bo'ron katta to'lqinlarni keltirib chiqardi. Ular laynerni u yoqdan bu yoqqa otib, sim arqonlar uzildi. Qayta bog'lashning iloji bo'lmadi va kema Fuerteventura oroli qirg'og'ida sayoz qumlikka tiqilib qoldi. U shunday burchak ostida qolib ketdiki, uni tortib olishning yoki qismlarga ajratishning imkoni yo'q edi. 48 soat ichida kuchli to'lqinlar eski kemani ikkiga bo'lib tashladi. Bir yildan kamroq vaqt ichida orqa qismi o'zgarib, to'lqinlar ostida cho'kib ketdi. Biroq burun qirg'oq bo'yida qoldi. Lekin u ham asta-sekin suv qariga tusha boshladi. Nihoyat 2010-yilda ko'zdan g'oyib bo'ldi. Layner cho'kib bo'lgan bo'lsa-da, uning fojiali merosi bugungi kungacha saqlanib kelmoqda. Maria Celeste. Maria Celestaning hikoyasi shu qadar qayg'uliki, hatto eng irodali dengizchilar ham dahshatdan yig'lab yuborishlari mumkin. 1872-yilda bu yelkanli qayiq Azor orollaridan 600 kilometrdan ko'proq masofada topilgan. Ekipaj a'zolarining shaxsiy buyumlari o'z xonalarida turar va 1701 bochka rektifikat spirt, shuningdek 6 oylik oziq-ovqat va suvga deyarli tegilmagan. Ammo bortda birorta ham odam yo'q edi. Yagona qayiq ehtimol 10 ta yo'lovchi, jumladan kapitan Benjamin Briggsning xotini va yosh qizi bilan okeanning biron bir joyida g'oyib bo'lgandi. Afsuski, ularni hech biri topilmadi. Sirli voqea arvoh kema haqidagi eng mashhur afsonalardan birini keltirib chiqardi va tadqiqotchilar hali ham odamlar nima uchun kemani tark etganini aniqlashga harakat qilmoqdalar. U qaroqchilar tomonidan qo'lga olingan degan taxmin mavjud, ammo bu dargumon, chunki barcha yuk bortda turibdi. Ehtimol ekipaj a'zolari kemada alkogolning ko'pligini hisobga olib, isyon ko'targandir.
Ammo u holda nima uchun hamma kemani tark etib, kichik qayiqdagi aniq o'limni afzal ko'rishgan? Menga fitna nazariyasiga asoslangan versiya yoqadi. Odamlar o'zga sayyoraliklar tomonidan o'g'irlangan. Balki qandaydir o'zga sayyoralik kemani yoqtirib qolgandir. Biroq aqlga to'g'ri kelmaydigan yana bir taxmin bor va u ilk bora Maria Celestega duch kelganda kuzatilgan holatga tayanadi. Kemaning yuk ombori 1 metrga yaqin, qolgan qismi esa undan ham ko'p suv bilan qoplangan edi. Lekin u suzolar, bu esa buksir kemani Gibraltargacha sudrab borishga muvaffaq bo'lganidan dalolat berardi. Bundan tashqari, yelkanli qayiqning nasoslaridan biri ajratib olingandi. Uni ekipaj a'zolari g'oyib bo'lishidan oldin amalga oshirishgan. Ko'rinishidan kemada kichik ta'mirlash ishlari olib borilayotgan bo'lib, nasoslarga taxta va ko'mir zarralari tiqilib qolgan. Ammo ularsiz kapitan Briggs kema tryumiga qancha suv kirayotganini anglay olmagan. Shu sababli xotini va qizi hayotidan xavotirlanib, kemasi cho'kish yoki cho'kmasligini bila olmay, ishchilarga Maria Celestani tark etishni buyurgan degan taxmin mavjud. Afsuski, endi yelkanli qayiq yo'lovchilari bilan nima sodir bo'lganini hech qachon bila olmaymiz. Lekin u arvoh kemalar haqidagi hikoyalarda yashashda davom etmoqda. Alta, 2020-yilning fevral oyida Irlandiyaga Denis bo'roni chang solganda, Cork okrugi aholisi nafaqat suvga cho'milgan, balki ulkan yuk kemasi qirg'oqqa chiqib ketganidan hayratda qolishgan. U aql bovar qilmaydigan darajada zanglab ketgan. Shunday kuchli bo'ronda suv ustida tura olgan bo'lsa-da, uzunligi 76 metr bo'lgan kema ekipajsiz edi. Tergovchilar uni ko'zdan kechirishib, biron hayot izlarini topa olmadilar. Ammo ular ulkan gigantning nomini bilishga muvaffaq bo'lishdi. Ushbu topilma tergovchilarni juda hayratda qoldirdi. Chunki Alta kemasi bir yildan ko'proq vaqt oldin Atlantika okeanining o'rtasida g'oyib bo'lgan edi. U Gretsiyadan Gaitiga ketayotgan edi, biroq to'satdan Bermud orollaridan 2000 km uzoqlikda dvigatellari ishlamay qoladi. Ta'mirlash imkonsiz bo'lib, 10 kishilik ekipaj kemani tark etishga qaror qiladi. Ularni AQSh qirg'oqlarini qo'riqlash xizmati qutqarib, kema egasidan uni tortib ketishini so'ragan. Ammo buksir Gayana qirg'oqlariga yetib borgach, kema qo'lga olinadi. Shundan so'ng bo'lgan voqealardan hech kimning xabari yo'q edi. Ammo 2019-yil sentyabr oyida Atlantika okeanining o'rtasida patrul kemasi Altaga duch keladi. Okean oqimlari kemani Afrika va Ispaniya qirg'oqlari yonidan olib o'tib, Irlandiyaning qoyali tizmalari ustiga itqitadi. Bu shunchaki uzoq sayohat emas, balki haqiqiy odisseya edi. Ariskani samolyot tashuvchisi. Keyingi kema dengizlarni maqsadsiz kezmagan, biroq uning cho'kishi sizni etingizni jimirlatib yuboradi. Ariskani 1945-yilda foydalanishga topshirilgan AQShning Essex tipidagi samolyot tashuvchisi edi. Dengizchilar unga qudratli O deb laqab qo'yishgan. Buning o'ziga yarasha sabablari bor edi. Uzunligi 278 metr bo'lgan avia tashuvchi bir vaqtning o'zida 82 samolyotni o'z bag'riga sig'dira olar va Koreya hamda Vietnamdagi urushlarda muhim vazifalarni bajargandi. Deyarli 50 yillik xizmatdan so'ng 1994-yil iyun oyida kema sotiladi. Uni qismlarga ajratib tashlashadi va zanglagan qoldiqlari bilan nima qilish kerakligi haqida savol tug'iladi. Dengiz flotining eng yaxshi mutaxassislari o'ylay boshlaydi va atrof muhitni muhofaza qilish agentligidan ruxsat olib, uni boshqa kemalarni tayyorlash uchun emas, balki Meksika ko'rfazida cho'ktirishga qaror qilishadi. Ariskani sun'iy marjon qoyasini yaratish uchun ataylab cho'ktirilgan dunyodagi eng katta kemaga aylandi. 2006-yil may oyida u Pinascoladan 38 km uzoqlikka oborib tashlanadi va 200 kg'dan ortiq portlovchi moddalar bilan to'ldiriladi. Portlash kutilgandan ham ortiq bo'ldi va 37 daqiqadan so'ng qudratli O dengizga cho'kib ketdi. Hozir u 68 metr chuqurlikda bo'lib, samolyotlar va odamlarni tashish o'rniga marjon, o'simlik va baliqlardan iborat suv osti ekotizimini qo'llab-quvvatlashga xizmat qilmoqda. Harbiy kema shu tarzda atrof muhitga yordam bera boshladi. Arvoh yaxta. 2007-yil aprel oyida 3ta erkak yaxtaga o'tirib, ajoyib sayohat umidida Avstraliyaga suzib ketishadi. Bez Batten va aka-uka Peter hamda Jon Tanstellar 2 oy vaqtlarini dengizda miriqib dam olish va quyosh ostida toblanib o'tkazishni rejalashtirgan edi. Ammo ularning Kas 2 yaxtasi 5 kundan keyin qirg'oqdan 160 km uzoqlikda hech kimsiz topildi. Dvigatel ishlayotgan,
stolda oxirgacha ichilmagan kofe, noutbuk esa asosiy kabinada hamon yoniq edi. Eng yomon odamlar xuddi havoga uchib ketgandek qutqaruv jiletlari o'z o'rinda turardi. Garchi bitta yelkani butunlay yirtilgan bo'lsa-da, yaxta umuman yaxshi holatda edi. Yo'lovchilar suvga tushib ketgan deb o'ylab, rasmiylar erkaklarni qidira boshladi. Afsuski, ularning izlari hech qachon topilmadi. Biron izoh topishga ojiz bo'lgan isquvarlar kemadagi hamma narsani sinchkovlik bilan tekshirib, qo'rqinchli video tasvirini qo'lga kiritishdi. Bu erkaklar oxirgi marta tirik ko'rilgan, yo'lga chiqishdan oldin ertalab olingan tasvirlar edi. Videoda ular kulib, baliq ovlashayotgan bo'lgan, keyin birdaniga moviy osmon to'satdan qo'rqinchli tus olgani qayd etilgan. Shunga qaramay, ba'zilar yaxshigina sug'urta pulini qo'lga kiritish maqsadida erkaklar g'oyib bo'lishni o'zlari uyushtirgan deb taxmin qiladi. Biroq keyinchalik ekspertiza bir qator baxtsiz hodisalar sabab bo'lgan degan xulosaga keldi. Ehtimol aka-ukalardan biri yaxta parraklariga ilinib qolgan qarmoqni olmoqchi bo'lganida suvga tushib ketgan. Keyin akasi uni qutqarish uchun dengizga sakrab tushgan. Do'stlariga yordam bermoqchi bo'lgan Button yaxtani burmoqchi bo'lgan, biroq to'satdan shamol esib kemani larzaga keltirgan va u ham suvga qulagan. Ya'ni uchalasi ham suvga tushib ketgan va ularning yaxtasi baxtsiz yo'lovchilarni qutulib qolish yo'ldagi har qanday imkoniyatni chippakka chiqarib, tezda suzib uzoqlashgan. Taizin 21. Okeanda adashgan kema haqidagi hikoyaning o'zi dahshatli. Ammo Taizin 21 ekipaji uchun bu faqat boshlanishi edi. 2008-yilda Kiribati oroli qirg'oqlarida kichkinagina baliqchilar qayig'i topilgan. 50 tonnalik kema bo'm-bo'sh bo'lib, aksar qismlari yonib ketgan. Isquvarlar bu yerda katta yong'in sodir bo'lganini anglashadi. Kema yona boshlaganida 29 nafar ekipaj a'zosi va kapitan triklayn yonish yoki ochiq okeanda qolishni tanlashga majbur bo'lishgan. Ammo eng yomoni, kema korpusidan endi tutun chiqmas. Bu esa dengizchilarni uni bir necha kun avval tark etishganini anglatardi. Ma'lum bo'lishicha, bu kemadan oxirgi signal 28-oktyabrda olingan. Kuygan kema qoldiqlari esa 9-noyabrda topilgan. Agar odamlar falokatdan omon qolgan bo'lsa, dengizda deyarli 2 hafta qolishlari mumkin. O'zlari bilan olgan suv zaxirasi allaqachon tugagani aniq. Bir daqiqa ham kechiktirmay qidiruv ishlari boshlandi. AQSh va Yangi Zelandiyadan kelgan qutqaruvchilar osmonga ko'tarildi. Fiji dengiz floti esa 54 kvadrat kilometrdan ko'proq maydonda qidiruv ishlarini olib bordi. Ammo oradan 36 soat o'tib ham na kapitan, na ekipaj a'zolari topildi. Qutqaruvchilar taqdirga tan berib, quyosh botgach operatsiyani to'xtatishdi. Ekipajni tirik topishdan umid yo'q edi. Lyubov Arlova. Ba'zi arvoh kemalar yo'qolgan ekipajlar bilan mashhur bo'lsa, Lyubov Arlova yana bir jihati bilan diqqatni tortadi. Gap uning o'lchami haqida. Kemaning uzunligi 220 metr, og'irligi 1565 tonna bo'lib, bu kruiz kemasini ilg'amaslikning imkoni yo'q edi. Kema 70-yillarda Sovet dengiz malikasi hisoblanardi. Biroq texnik xizmat ko'rsatish xarajatlarining qimmatlashishi va boshqaruvning yomonligi laynerni arvoh kemaga aylantirdi. 2011-yilda Kanada tomonidan o'tkazilgan tekshiruvda qari qirolicha bilan bog'liq ko'plab muammolar aniqlangan. Zanglagan quvurlarning yorilishi, kalamushlarning ko'payishi va strukturaning shikastlanishi shular jumlasidandir. Hech kim ta'mirlash va uzoq vaqt ishlamay turishi uchun pul to'lay olmasdi. Shuning uchun kema Neptun yuk tashish kompaniyasiga sotiladi. Biroq u Korfazda yana bir yil turadi, tobora abgorlashib boraveradi. Natijada 2013-yilning yanvar oyida kema ayanchli holatda Dominikan Respublikasidagi poligonga olib borish uchun buksirga tirkaladi. Ammo Arlovaning rejalari boshqacha edi. Yo'lga chiqqanidan bir kun o'tib, simarqonlar uzilib, kema o'z holicha suza boshlaydi. Ekipaj qayta shatakka olishga harakat qiladi, ammo kuchli shamol va bo'ronli ob-havo bunga xalaqit beradi. Javobgarlik rasman Neptun zimmasiga yuklanadi. Ammo kompaniya qutqaruv rejasi haqida o'ylab ham ko'rmagan. Kanada hukumati kemaning neft platformasi bilan to'qnashib ketishidan qo'rqib, yordamga shoshiladi va qisqa vaqtda uning ustidan nazorat qilishga erishadi. Biroq simarqonlar yana uzilib ketadi. Bo'ron tufayli ularni qayta ulashning iloji bo'lmagani uchun rasmiylar kemani xalqaro suvlarda qoldirishga qaror qilishadi. Keyin u birdan g'oyib bo'ldi. Bir necha hafta davomida ulkan kruiz kemasini Shimoliy dengizda hech kim ko'rmagan. Ko'pchilik uning cho'kib ketganiga ishongan.
Biroq fevral oyining oxirida uni Irlandiyadan 2400 km uzoqlikda yana payqashdi. Keyin u Yevropaga yo'l oldi. Ammo shundan keyin Lyubov Arlovani hech kim ko'rmadi. Ushbu arvoh kemalardan qaysi birini ko'rishni xohlaysiz? O'zi hech kemada sayohatga chiqqanmisiz? Javoblaringizni izohlarda yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa, unga like bosishni va Ekspert Mediaga obuna bo'lishni unutmang. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Ko'rishguncha do'stlar.